Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Video ko'rinyaptimi? Meni ko'ryapsizlarmi? Assalomu alaykum. Ovoz bor. Juda ham yaxshi ko'rinyapti. Katta rahmat. Va azizlar, sizlarni yana jonli efirda ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi efirni boshlashdan oldin men qisqacha bizni ayollarimiz uchun muhim bo'lgan mavzuga to'xtalib o'tmoqchiman. Bilasizlarmi, ayollar doim ajoyib holda yashashga odat qilib olishgan. Ya'ni men uchun kimdir meni hayotimni hal qilib bersin degan odat va bu eng yomon odat. Men uchun kimdir meni hayotimni hal qilib bersin. Men nima qilishim kerakligini kimdir aytsin. Men nima qilishim kerakligini boshqa odam aytsin. Shunda men harakat qilaman. Va bu mag'lubiyat deb ataladi. Buni nomi bor. Ko'pchilik buni jertva, qurbon pozitsiyasi deydi. Men buni sizlarga boshqacha aytaman. Bu mag'lubiyat, g'alaba emas. Chunki g'alaba nimadan boshlanadi? Men nima qilsam, mana shu ishni bajaraman. Men qanday harakat qilsam, mana shu ishni uddasidan chiqaman. Mana shu ishni uddasidan chiqishim uchun men hozir nima qilishim kerak? Bu o'zi hal qiladi. Hech bo'lmaganda o'z hayotini o'zi hal qilishga harakat qiladi. Tushunyapsizmi? O'zini hayotida eng katta bo'lgan muhim vazifalarni birinchi qadamini o'zi qo'yib beradi. Mana bu g'alaba deb ataladi. Buning uchun savol berish kerak. Men nima qilsam turmush o'rtog'imdan ilohiy ayol treningiga o'qishga ruxsat olaman. Nima qilsam? Qanday gaplashsam? Men nima qilsam onamdan ilohiy ayol treningiga qatnashishga ruxsat olaman? Onamni qaysi kayfiyat vaqtida borib gaplashishim kerak? Turmush o'rtog'imga qanday tushuntirishim kerak? Nima qilishim kerak bu uchun? Mana bu g'alaba sari qo'yilgan birinchi qadam bo'ladi. Chunki harakatda baraka. Qachonki biz haqiqatdan harakat qilsak, shunda barakaga chiqamiz. Juda ham ko'p ayollarga e'tibor qaratsangiz, ha, meni erim bunday, meni qaynonam bunday, meni onam bunday, meni dugonam bunday, meni qaynsinglim bunday, meni bolalarim bunday. Ya'ni butun e'tibor negativda. Ular menga, men xohlagandek yashashimga ruxsat berishmaydi, deyishadi. O'zingizchi. O'zingiz xohlagandek yashash uchun nima qildingiz? Nimadir qildingizmi? O'zingizda-chi? O'zingiz istagandek yashashga harakat bo'ldimi? Qanday birinchi qadamni qo'ydingiz? Nimadan boshladingiz? O'rningizdan turdingizmi? Yoki bo'lmasam, mana bu deb aybdorni izladingizmi? Nima qildingiz hayotingizni o'zgartirish uchun? Tushunyapsizmi, aziz ayollar? G'alaba birinchi qo'yilgan qadamga bog'liq. Ana o'sha birinchi qo'yilgan qadam mas'uliyat bilan shaxdam qadam tashlanib bajarilsa, ana o'shanda g'alaba o'zini uzoq kuttirmaydi. Va meni bugungi efirga chiqadigan shogirdim ana o'shanday g'oliblandirdi. O'zini hayotini o'zgartirish uchun o'zi harakat qildi va g'alabaga erishdi. Bilasizlarmi sizlar shuni? Va hozir mana shu shogirdim o'zi
sizlarga o'zining shaxsiy g'alabasini qanday qilib ilohiy ayol treningida natijaga chiqqanini aytib beradi. Uraima va Madina, mening g'olib shogirdim. Shu yerdamisiz? Qanisiz? No, apa, qo'lingizni ko'tarsangiz, siz do'stib ochaman, bemalol gapirishingiz mumkin bo'ladi. Bo'ldi, men do'stib ochdim. O'zingizda yoqing mikrofonni. Video qilsam maylimi? Assalomu alaykum. Albatta, video qilsangiz mayli. Azizam, qanaqasiz? Yaxshimisiz? Rahmat, alhamdulillah. Rahmat. Sizni yana bir bor ko'rib turgandim. Sizni g'alabangizni Rahmat, rahmat. Men sizning g'alabangizni eshitib juda ham xursand bo'ldim. Juda ham xursand bo'ldim. Munisa aytib berdi sizni g'alabangizni, lekin men sizni o'zingizdan eshitgim kelyapti va mana shu yerda hozir 288 ta ishtirokchi ham qanday qilib bunday g'alabaga erishganingizni bilmoqchi. Mana shu ayollarga motivatsiya berishga tayyormisiz? Rahmat, albatta, albatta ustoz. Men to'g'risi o'tgan kunlar shunchaki xayolimda shunchaki tushdik. Eslasam ham oldingidagi xafagarchilik yo'q. Bo'lish kerak ekan bo'pti. Sizni kursiga yo'q kelishdan oldin kichkina anavi o'zimizda Toshkentda Zuhra Aliyeva shogirdingiz bo'lgan u ayolam kursida ko'rdim, o'qidimda yo'q, menda o'zgarish bo'lmadi. Kelgan uni tanigan singlim uni Talya ustoz o'qitgan dedi, shunga siz ulanib ko'ring dedi. Keyin Zuhra Aliyevani YouTube'da kuzatib borganimda sizga minnatdorchilik bildirayotganini eshitdimda qanday bo'ldi mana shu ulg'aygan ayol insonlar akademiyasida ilohiy ayol birni sovg'a tariqasida berganingiz 16 tasligini. Shularni eshitib borish davomida men o'tayam jertiva o'ta hayotdan to'g'risini aytaman. O'zimizda Andijonda to'g'risi Farg'ona kanali bor, shu yerga boraman, bo'ldi, hayot tugadi. Bu yerga cho'kib ketsam meni hech kim topa olmaydi. O'ligim ham tirigim ham hech kim ko'rmaydi degan darajaga kelgan edim. Ovoz kelyaptimi? Albatta, men bir bilan sizni tinglayman azizam. Kelgan shu telefonni sizga ilohiy ayol bir sovg'a darsligingiz ko'rganiga keldimda men yozishim kerak, yozma mashhurlarni yozishim kerak. Yozishim kerak, o'zim shunaqa majburladim. Men yozishim kerak. Darsliklar kelgan to'xta dedim. Men jonli tahlillarda qatnashishim mumkin ekan, ko'rishapti ularda qatnashishim mumkin ekan. Deb Munisaga ulanganimda u paytda 100 dollar yoki 150 dollar edi kichkina narxi. Yana menda jertiraman, menda umuman energiya yo'q. Bularda hammasini dardi pul, bularda dardi pul xolos dedimda yana achchiq qilib umuman allashmay qo'ydim. Keyin yo'q, menga bora-bora bunaqa yashash yoqmay qoldi. Keyin singlim aytdi, "Opa, pul bu energiya" dedi, "sizga" dedi, "siz bir harakat qilib ko'ring" dedi. Ulandim sizga. Birinchi darsga ulanishimdan o'qidim, siz bergan tushuntirishlaringiz, siz noto'g'ri dasturlaringiz bilan hozirgi yashayotgan paytingizda o'tmishga qarang, qachonlarda shunaqa bo'lishini o'ylagansiz, ki bo'lgan hayotingizda degan edingiz. Orqaga qaytdim, bolaligimga qaytdim. Haqiqatda qachonlardir o'ylaganman, menda o'zimga chegara qo'ygan ekanman. Chegara yo'q, chegara qo'yishmaslik kerakligini siz tufayli bildim. Avval fikrni, xayolni to'g'rilash kerak, to'g'ri dasturlash kerak. Bu koinot bizdan tortadi bu narsani deganingizda to'g'ri fikrlashdi. Men natijalarimga o'tsam, xotirjamman. Uyqularimda lazzat bor. Ertalab turamanda menda qachon qo'rquv boshlanadi? Nimadan qo'rqaman bilmayman, lekin qachon qo'rquv boshlanadi menda kutaman. Keladi qo'rquv, ana qo'rquv boshlandi menda. Shunaqa qo'rqib yurishim kerak. Kelgan sizga ham anaqa anaqada tahlil darsida aytganda ustoz qo'rqyapman deganimda oyna mashqini qiling dedingiz, texnikalarni qiling, yozma mashqni qiling, bajaroring bajaroring dedingiz, faqat bajarish sizni vazifangiz. Yozishim kerak, bajarishim kerak. Aynan qarshisiga kelamanda ko'zim qorachig'iga qarab men shunaqaman, ha men shunaqaman, mana natija.
İşlem, mana savda qilaman. Yengil. Savda bo'laradi. Kechqurun sanasam foydan 500 ming so'm. Yana 500 ming so'mdan tashqari 100 ming so'm, 150 ming so'm mayda chida bo'lib yana savda ketib qoladi. Mashina olgan edim. Aynen. İş günlerde Xudo xolisi nomiga o'tadi. Yana bitta mashinaga pul to'plab qo'ydim. Osonlik bilan qanday keladi bilmayman, lekin tabriklayman. Rahmat. Qanday bo'ladi bilmayman, lekin meni fikrlashim, niyatlarim energiyasiga ulanganman. İnşallah energiyasiga ulanganman. Haligi nimada bo'lsa ham Taliya ustozim bunday degan, bunday bo'lishi kerak. Taliya ustozim bunaqa degan, bunaqa gapiraman sheriklarim. Meni energiya aytdim, 18 yoshdan meni energiya edim ham yo'qyapti shekilli dedim. Turmush o'rtog'i vafot etganiga 6 yil yoki 7 yil bo'lgan edi. Doim xafagarchilikda yurar edi-da. Ya haligi Taliya ustoz aytdi, bunday qilishing kerak emas ekan, kerak emas ekan, bunday yashashing kerak ekan. Shukrlarda uzalib qoldi, uzalib qoldi. Madina azizam qo'shiling. Kutamiz azizlarim. Ko'ryapsizlarmi, qay darajada kuchli g'alaba. Men har bir shogirdimdan faxrlanaman. Madina. Madina, internetingiz ishlamay qoldi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shu yerda, shu yerda o'tirib gapiring. Qo'limda ko'rasizmi, sotuvchi bo'lib ishlaydigan qizim. 10-15 kun turmishi qaydandir sotchi kelyapti. Baxtini topib ketish niyatida, Xudo xolisa, unga ham sizni tavsiya qilganman. Yashashni o'rgatadi dedim. Aslida yashash oson ekan, lekin biz o'zimiz uni qiyinlashtirib olamiz ekan. Aslida o'tmishdan yoki atrofimizdagi odamlardan emas, u xafagarchilik bizni ichimizda ekan. Buni anglab yetdim. Meni qaynonam, men qaynonam shuncha xizmat qilsam ham meni yomon dedi. Shuncha xizmat qilsam ham o'liga maqtamaydi. Qaynotam shuncha xizmatini qilsam ham menga rahmat demaydi. Meni doim kutamiz, internet band berib qo'yibdi. Yo'q, ular hammasi hozir qulluq qilishadi, rahmat, minnatdorchilik, chunki hammasini bilan yashashni o'rgandim, munosabatni o'rgandim. Hammasi uchun sizdan minnatdorman. Farzandlar, hammasi. Chunki siz dasturlaringizni o'zgartira, chunki siz dasturlaringizni o'zgartira oldingiz, azizam. Bloklaringizni yecha oldingiz. Siz o'zgardingiz, shuning uchun tashqi dunyo o'zgardi. Azizam, mana siz treningga kelganda shuncha yuqori katta pul to'lagansiz. Afsuslandingizmi shu to'lagan pulingizga? Men to'g'risi u pulimni siz bilan birinchi darsda o'tgandim, men minnatdor ekanman. Puliga arziydigan ekan, men roziman. Sinimga ham aytdim, men roziman. Bu pulni to'laganimga roziman, chunki menda xotirjamlik boshlangan edi-da. Ayni paytda qo'rquv bor edi, lekin xotirjamlik boshqa edi. Qo'rquv batamom yo'q. Hozir umuman hech narsadan. Sizga aytgan edim, ustoz, nima desam qo'rqyapman desam, nimadan qo'rqasiz, bilmayman. Unda deb yo'l yo'rig'ini ko'rsatgan edingiz. Hozir alhamdulillah umuman nima hech narsadan qo'rquv yo'q. Atrofdan minnatdorchilik, hammani qabul qilishni o'rganganman. Qabul qilmagansiz degansiz, qabul qilgan, qilmagan yerlarni qabul qilishni o'rgandim. To'lagan pullarimga arziydigan ustoz ekan dedim. Keyin aytdim, men boshda aytdim, bu men oxirgacha e'tiborimdan o'zgarmasam, ilohiy ayol 11da ham o'qishim kerakmi desam, nimaga o'qiysiz? Shu natija bilan chiqib ketasiz. Agar pulim ko'p deb pulni talab qo'yib yuraversiz, bu sizning ishingiz, lekin harakatsizdan bo'lsa shuni o'zi yetarli degan edingiz. Ilohiy ayol 10da o'zi yetarli, lekin vaqt soat shu ekan dedim buni ham. Nimaga oldinroq uchramagan ekan, nimaga oldinroq ko'rmagan ekanman. Boshida bo'ldi, lekin vaqt soat shu ekan, bo'lish kerak ekan. Hammasidan minnatdorman. Keyin sizga bitta shaxsiy savol bermoqchi edim. Sizlashganimizda ko'proq shifoladim, shifoladim, shifoladim deysiz-da. Men avvali negativlarga hayolim ketib qolsa, shifoladim, shifoladim, shifoladim deb qo'yaman. Rahmat ham o'rgatganlaringiz uchun. Juda to'g'ri qilasiz. To'g'ri qilishdan chiqarib qo'ygan edim ustoz. Hech narsa meni xursand qilmay qo'ygan edi. Hech narsa xursand qilmay qo'ygan edi. Men bo'ldi, rostdan ham hayot tugadi deb umuman yo'q, hech kimim yo'q meni deb
degan qarorga kelib aynan shu jardiyoqasidan meni xudo xolasa siz olib chiqdingiz, Alloh siz sabablab keldi. Aytgan edingiz haligi men sen o'lib ketdim, bu yoqqa borganda Alloh nima qilding? Men senga talyanni jo'natdim, shundan o'rgangin degan edim deyish mumkin. Unda Allohga nima deysiz? Degan gaplar esimda. Albatta Alloh sizni yubordi, siz aytgandek nimanidir sabab qilib Alloh o'zi olib ketishini siz aytgan edingiz. Haligi men senga talyanni jo'natsam ham qaramading. Nimaga bu meni imkoniyat qilib berdim? Bu narsadan qutulish yo'li bor edi, lekin sen o'zing buni ko'rmading, tanlamading dedi. Haligi lotereya o'ynaganda lotereya o'ynayman desam ham yutmadim u. Desa biror marta lotereya olib o'ynadingmi deyishi bor-u. Haqiqatda siz meni Alloh tomonidan jo'natilgan bir hayotga boshqacha qadam bilan qaytargan ustozimsiz, minnatdorman. Ham biz o'zimiz yaxshi bilsak, atrofga hamma narsa o'zimizdan kelar ekan. Pul, mashina, uy, joy, atrofdagi odamlarning yaxshi gaplarini biz o'zimiz yaratib olamiz ekan. O'zimiz yaratib olamiz ekan. Men buni siz orqali yarata oldim. Yarata oldim. Rahmat hammasi uchun. Xizmatlaringizga rozi bo'ling. Tabriklayman. Juda ajoyib. Energiyalaringizga rozi bo'ldingiz. Rahmat. Roziman. Hozir juda ham ajoyib gap gapirdingiz. Har bitta aytgan so'zimni hatto esingizda-da, mana qarang, har bitta aytgan so'zim esingizda. Bu nimadan dalolat? Bu siz haqiqatdan ham g'olib bo'lish uchun qulog'ingizga quyib olib harakat qilganingizni tasdiqlaydi. Isbotlaydi. Shuning uchun bu g'alaba 100% sizniki azizam. Men sizga yo'l ko'rsatdim xolos, lekin bu yo'lni siz bosib o'tdingiz azizam. Qo'l berganingiz uchun minnatdorman sizdan. Azizam, Farg'ona kanalini bo'yidan olib kelganingiz uchun minnatdorman. To'g'risida. Rahmat. Umringiz ziyoda bo'lsin. Bizda ayollarni minglab, o'n minglab azizam. Rahmat. Hozir mana shu yerda 360 ta ayol bor. Mana shu ayollar o'ylab o'tiribdi. Arziydimi, arzimaydimi, o'qiymi, o'qimaymi deb o'ylanib o'tiribdi. Qanaqa maslahat bergan bo'lasiz shu ayollarga? Mana o'zingiz bizda ilohiy ayolda o'qib chiqdingiz. Faqat ulg'ayish, rivojlanish, albatta yaxshi yashash maqsadi bor. Haqiqatda bergan pullarini ko'pga bormaydi, Alloh o'zi qayerdandir yetkazadi. Qayerdan men bilmayman, lekin men sizga aytdim, yo'q pulimga qayerdan mashina oldim. Agar siz tanimaganda yuraradim shunda o'lib. Qayerdan yana bitta mashinaga pul topladim. Misol uyda turadigan ayollar qanday? Er orqali keladi, o'zlatingiz turmush o'rtog'ini ishga yerishadi, o'g'li orqali keladi. Xo'p, mana men o'zim kichik savdo dedim, lekin men qaynonamlarga xizmatchi bo'lib 20 ming so'm, 10 ming so'm pulga ham rozi bo'lib yuradigan edim. Qayerdan buncha narsa bu yashashni o'rganib fikrlashtirgandan keyin bergan pullarini 10 ming barobar qilib chiqarib olishga ham qodir. Hozir bitta Cobalt mashina nech pul? Amida $15,000. Men sizga atigi $150-$200 hisob bergan edim. Hali 6 oy bo'lgani yo'q, hali kursimiz yakun 10-chi ayol 10 treningimiz oxiriga yetgani yo'q. Men lekin $15,000 Cobalt mashina oldim. Bunga yana qanaqa norozichilik kerak? Yana $4,000 pul to'plab qo'ydim. Bank orqali kredit qilib Damas mashinasini olishlikka. Hozir menga ehtiyojim mashinalar ekanligi uchun mashinani arendaga berib o'zini hisobini chiqarishini mana yashashni o'rgat o'z-o'zidan kelaveradi. Hisoblab chiqing ish kerak edi. Men sizga aytdim, hech qancha bo'lgani yo'q, lekin $15,000. O'sha vaqtda $200 pul siz uchun katta pulmidi? Mana kelgan vaqtingizda sizda oshiqcha $200 bormidi? Aytdim ustoz, telefon qilishim kelib, hozir kitgan axlat tugagan $200 deyodi. Men rostdan achchiq qilib o'tirganman. Bularda hammasini dardi pul deganman. Lekin unaqa emas ekan. Bu energiya almashuvi ekan, men tushundim buni. Bu pul ham qandaydir nisbatan energiya shaklida, uni nimagadir men almashtirishim kerak edi. Undan bundan qilib oldim. Qarz bo'ldim chipcha. Bizda ham klik orqali o'tkazib beradigan ham bolalarga bo'lib to'ladim. Hozir yana men bitta narsani o'qib olib juda xursand bo'ldim. Yana bitta imkoniyat bu. Bu oyma-oy bo'lib to'lashga imkoniyat beribsiz. Bu ham sahiyligingizning bittasi ustoz. Bunaqa sahiylik ham bir odamlarni o'ylaganligidan dalolatda. Misol men ashpaytda afsuslanaman. Nimaga oldinroq
o'qimaganimga. Oldinroq o'qiganimda mana qobult mashinalarga oldinroq erishgan bo'larmidim. Oldinroq xotirjamlikka erishgan bo'larmidim. Rahmat, 100% aytdim. Hamma narsani o'z vaqti bor. Hamma narsani o'z vaqti bor. O'qish davomida aytadi, $200 emas, $2000 bo'lsa ham o'qiydigan xonasi ekan, sharoiti ekan deb. Minnatdor bo'ladi hamma sizdan, xuddi mendek. Haligi so'zman ta'riflab bera olmayman. Rozi bo'lib, men roziman, faqat siz roziligingizni xohlayman. Hammaga men faqat o'qinglar, ulg'ayinglar, rivojlaninglar deya olaman. Bu oson ekan, buni faqat siz bilan o'rganish mumkin. Siz yo'lni bosib o'tgan insonni qo'lidan mahkam ushlasa, bo'ldi, niyat qilib mahkam qo'lidan ushlasa, manzilni biladigan odamsiz, manzilga yetdim, lekin sizni qo'yib yubormayman. Yana manzilga yetdim, qo'yib yubormayman. Xudo xolasa yana prof kurslaringizda inshaalloh. Arq institutasimi degan kursingiz bo'lar edi. Shuni men oddiy haligi mana qat uchrashuvda payti sizni eshitib, eshitdimda bir kun tilizlarga yetib qo'yadi, qo'yadini yo'qoladi dedim. Kaxana yo'qoladi deb qo'yib ketyapti. Yo, Talil so'z aytgan. Ichingga ovozingga quloq sol. Nimadir deydi, bo'lishi mumkin shu narsa dedimda. Yo, Talil so'z aytgan, yo'qolishi mumkin deb ichimdagi aytyaptimi? Yo'qolishi mumkin deb olib joyga qo'yib qo'ydim. Bir esimdan chiqib qoldi. Qayerga qo'yganman, hech yerdan topolmadim. Hammasi yo'lni bosib o'tgan odamsiz. To'lchanim. Zo'r gapingiz bo'ldi. Munisa. Hozir to'la o'qiganingiz esimga tushib ketdi-da. Bo'lib shunaqangiz zo'r va boshqalari klikidan to'la o'qiganingizda. Mana hozir mana sizga boshqa ayollar nomidan savolim. Menga juda qiziq. Turmush o'rtog'ingizni o'sha paytda o'qishingizga munosabati qanaqa bo'lgan? Hozir sizga munosabati qanaqa? U paytlarda menga umuman menga pul bermasdi. Men atrofdagilarga men o'zim qulog'imdan eshitardim. Meni xotinim zerikarli derdi. Meni xotinim zerikarli. Nuronjoyga safarlarga borsa faqat oshnalariga, qarindosh urug'lariga sovg'a kelardi. Menga hech narsa yo'q edi. Men hech narsa olganmas edim. Birdaniga o'z-o'zidan $100 menga beradi, $100 o'g'liga beradi. Qayerdan dadam bir nahotki. Kecha 16-noyabr kuni qizimi tug'ilgan kuni bo'ldi, $50 qiziga berdi, qizi menga berdi, qizim. Mashalloh, mashalloh deysiz-da. U paytlarda yo'q, menga umuman men ham ishlatishni xohlamas edi. Men unga pul bering ham demadim, pul berishingiz kerak ekan, Talil ustoz aytdi ham demadim, shunchaki o'zim o'zgardim, o'zim xohladim berishini. Bo'ldi, o'z-o'zidan berishdi. Meni xotinim yaxshi ekan, men bilmagan ekanman shu paytgacha. U zerikarli xotindan asar ham qolmagan. Hammasi o'ylaganimdan ziyoda. Men o'ylagandan ziyoda. Chunki zerikarli xotin. Qanday men zerikarli bo'lishim mumkin? Hamma yo'g'ini qilib bersam, xizmatini qilsam, onasini xizmatini qilsam, yana 1000 so'm pul ham olmasam, so'ramasam. Men hech narsa demadim, faqat o'zim o'qidim. Tali ustozi qo'lidan ushlab o'zim aytganlarini qilib o'qidim. Mehr berishni o'rgandim, fikrlashdim. Qiyin bo'lmadimi? Texnikalarni bajarish, vazifalarni bajarish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, boshida siz aytingiz, naqada o'zgarish bo'ladi deganingizda, men siz bilan siz o'qishni boshlaganda hattoki ovqat yeyishga holim qolmagan edi. Shu darajada energiyam tushib ketgan edi, o'zim uchun ovqat yeyish men uchun og'ir ish edi. Umuman bolalarda kirini mana kir mashinalarda naqada umuman xohlamasdan qilardim. Keyin siz bilan birinchi darslarda uchrashganimizda aytingiz, mehr bilan qiling, bolalaringiz kirlarini qo'lingizda yuving, mehr bilan ovqat tayyorlang, mehr berib qiling. Hammasini siz mehr berasiz, keyin olasiz deganingiz qo'limda men yuvishim kerak, Taliya ustoz aytdi, qilishim kerak, men o'zgarishim kerak. Hozir xohlayman bolalarim bilan. Bu o'yinlarga tushkim keladi. Hammasi juda oson, yengil. Pul to'lashdagi muammoda hozir o'ylasam yana o'qiyman, ilohiy ayol 11da. Yo'q, sizga o'zi shuningizda yetadi. Yana o'qish kerak 11ga. Tabii ilohiy ayol 9dagilar o'qishi mumkin, ilohiy 10dagilar hali bu tugamaydi, o'qishimiz davom boshlanadi deganingiz. Ilohiy ayol 10 tugamasdan shuncha natijalarga, hali bundan keyin yana oxirgi haligi bitiruv kechalarida xudosi yana ham yuksak natijalar bilan sizga minnatdorchilik bildirish niyat qilganman inshaalloh. Men energiyam 100%, men energiyam 100%ligidan atrofimdagilar xursand. Men ko'ryapman ularning xursandligini. Minnatdorman. Uyda to'laganda qiyinchiliklarga e'tibor bermang, aziz ayollar.
e'tibor bermang. Siz maqsadni yaxshi qo'yib, Talya ustozni qo'lidan mahkam tuting. Bor manzilga yetib borganda voy, mazza deysiz. Umuman hayolingizga kelmagan, umuman bu hozirgi qiyinchiliklar xuddiki tushdek. U eslamaysiz ham. Eslamayman ham hozir ustoz. Avvallar eslolardim, eslolardim. O'ylamayman. Siz aytgandek e'tibor qayerga qaratilsa, rivojlanishi o'sha yerda. Men e'tiborimni qayerga qaratishni bildim va rivojlanish davom etyapti inshaalloh. Tavsiya qilaman hammaga. Omad tilayman. Yengilmang. Bu hayotda Alloh bizni yashash uchun, bizga hamma narsa ne'mat qilib berish uchun, hattoki ne'matlarga shukr qilishni bilmadim ekan. Men shukr qilsam ham xudo bermayapti. Yo'q, shukr qilishni bilmadim ekan ustoz. Shukr qilishni siz o'rgatdingiz, rahmat. Men Allohdan duo qilib so'rayapman deyman ekan, yo'q, bilmasdim ekan, duo qilishni siz o'rgatdingiz, minnatdorman. Allohni men taniyman, ibodatlarni qilyapman deyman ekan, lekin ibodat qilishni siz o'rgatdingiz. Haligi minnatli bo'lib qolishi bor ekan, beminnat boshqacha bo'lar ekan. Mehr beryapman deymiz ekan, aslida alamni ustida qilamiz ekan. Alam nafrat bilan mehr berilgan, mehr hech qachon foyda keltirmas ekan, buni angladim. Haqiqatda alamni men yaxshi bo'laman, senlarga yaxshiligim isbotlayman, yaxshiligim isbotlayman, yaxshiligim isbotlolmadim, isbotlolmadim. Agar buni siz o'rgatmaganingizda isbotlolmas edim, buni bilaman. Buni o'rgatganingiz uchun minnatdorman. Arzimagan pul bu arzimagan pul uchun shuncha narsani o'rganish bu mo'jizada. Rahmat sizga, hamma bergan bilimlaringiz uchun, ilmlaringiz uchun minnatdorman. Rozi bo'ling, bergan energiyalaringizga rozi bo'ling. Andijonga kelgan Xudo xolasa meni qo'llayman. Rahmat. Inshaalloh, albatta. Roziman Madina. Sizga ham katta rahmat. Albatta. Sizga ham katta rahmat Madina. Men doim aytamanki, men sizlarni natijangiz menga qanot beradi. Sizlarni natijangiz meni ko'kka parvoz qildiradi. Har biringizni natijangiz, chunki meni maqsadim sizning natijangiz bo'ladi. Va sizga katta rahmat, shunday chiroyli, go'zal natijaga chiqqaningiz uchun. Sizning natijangiz albatta ayollarni rivojlanishi ekan, rivojlanish ekan, bunga men amin bo'ldim. Lekin men jerdim, ayol edim u paytda, bosh guruh ulanishimga ulanishim kerak deganimda, to'lovni qilsangiz ulanasiz deganda, singlimga telefon qilib, bularning hammasini darda pul deganim esimda, lekin bu gapim uchun uzr so'rayman. Sizni dardingiz pul emas, albatta ayollarni rivojlantirish, ayollarga yashashni o'rgatish. Siz masalan, bu yo'lni men bosib o'tganman. Bu yo'lda ayollar yashashni xohlamasligingiz, ayollar ham baxtni his qilib yashashni xohlashingiz maqsadingiz ekan. Maqsadingizni sizga olg'alik tilayman. Ildam qadamlar tilayman. Bundan-da yuksal bizdagi ayollarni hayotga qaytarib yashashni o'rgatishda davom eting. Yana jonli uchrashuvlarda, shunaqa treninglarda, shunaqa o'qishlarda, kurslarda qayta-qayta ko'rishamiz inshaalloh. Men inshaalloh energiyangizga katta rahmat. Qo'lingizni hech qachon qo'yib yubormayman inshaalloh, xudo xohlasa. Rahmat, boringizga shukr. Aziz bo'ling. Katta rahmat. Azizlarim, mana ko'ryapsizlar. Mana ko'ryapsizlar, ajoyib shogirdimiz Madina Uraimova. G'oliba shogirdim. Men doim aytaman, g'olib g'oliba deyman. Nima uchun g'oliba deyman? Chunki bu yo'l va bu yo'lni bosib o'tish kerak. Nima uchun men sizlarga treningni bir oyga bermadim? Nima uchun men sizlarga treningni ikki oyga bermayman? Nima uchun 3 oyga emas? Nega aynan 6 oy bu trening sizga berilyapti? Nega aynan 6 oy men siz bilan jonli tahlil o'tkazib, jonli tahlil darslarida Zoom orqali xuddi mana shunday sizdagi bo'layotgan jarayonga yechim beraman. Sizdagi holatni tahlil qilaman. Nima sababdan? Bekorchi bo'lganim uchunmi? Qiladigan ishimni yo'qligi uchunmi? Yo'q azizlar, men bekorchi emasman. Meni qiladigan ishim juda ham ko'p, lekin menga har bir shogirdim muhim. Har birining natijasi muhim. Shuning uchun jonli tahlil darslarida 2 soatlab, 2 yarim soatlab har bir shogirdimning holatini tahlil qilaman. Menga aytingchi, qayerda siz bunaqa e'tiborni ko'rgansiz? Qayerda sizni holatingizni kuratorlar
Men, ya'ni ustoz o'zi va yana qo'shimcha kuratorlar sizga e'tibor qaratishadi. Sizni rivojlanishingizga e'tibor qaratishadi. Sizni bloklaringiz yechilishiga e'tibor qaratishadi. Sizga yo'l yo'riq ko'rsatishadi. Qayerda bunaqa kurs bor? Mana shu narxga. Ya'ni bunday narxga 6 oy davomida darslardan, ya'ni 6 oy darslar bo'ladi. 6 oy davomida darslardan iborat bo'lgan kurs bu narxga yo'q. Bo'lsa men o'zim o'qiyman. Men o'zim o'qiyman agar shunday kurs bo'lsa. Tushunyapsizlarmi azizlarim? Men sizlarga brilliantni beryapman. Brilliantni faqat uni olish kerak-da. Qadamma qadam bajarish kerak. Sizni yutug'ingiz, sizni g'alabangiz, meni yutug'im va meni g'alabam. Shuning uchun agarda siz hayotingizni o'zgartirishni istasangiz, unda hozir qay holatda, qanday vaziyatda bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'rningizdan turing va harakat qiling. Albatta uddalaysiz. Albatta uddalaysiz. Mani 10 mingdan ziyod o'quvchim uddaladi. Siz ham uddalaysiz. Hozir o'zingiz uchun hayotingizda muhim qarorni qabul qiling. Qurbon rolidan chiqib, g'olib roliga o'ting. Barchangizni ilohiy ayol 11 da kutib qolaman. Sizni hayotingiz sizni qo'lingizda. Qaror qabul qiling da treningga qo'shiling. 6 oy birga mening polamda, mening auramda, g'oliblar aurasida rivojlaning. Barchangizni ilohiy ayolda kutib qolaman azizlarim.